Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Mana Bodidan Primo Rossiya Federatsiyasini Moskva, Perm, Ufa, Qozon, Yekaterinburg, Chelyabinsk, Chebaksary, Naryshniy, Chelniy, Gazam boradigan qonuniy ilk avtotranservis avtobusimiz mana Bodidan Andijon, Namangan, Farg'ona hozir 20 oktyabr kuni mana Bodidan Farg'ona avtoshoh bekatidan Primo reysimiz Moskvaga jo'nab ketadi, hurmatli yurtdoshlar. Nomer qoldiramiz, to'liq ma'lumot olishingiz uchun telefon qilinglar, ma'lumot beramiz. Bodidan Primo Rossiyaga yeta olasizlar. Qonuniy avtobuslar, Oq-uz avtotransfer avtobuslarida 200 ko'tarib Toshkentgacha borishingiz shart emas. Shu Bodidan Primo avtobusimiz yuradi Rossiyaga. Mana yurtdoshlarimiz qonuniy uzoqda transfer avtobusida Moskvagacha ketadi.